Всем assalomu alaykum. Bugun LimeBitni registratsiya qilib o'tib ketaylik debdi bitta obunachimiz. Shunga LimeBitni registratsiya qilamiz va promokodingizni ayting, 500 dan 1500 gacha bonus olaylik deb degan. Promokodimiz F777, 500 dan 1500 gacha bonus beradi. Depozitingizga qarab registratsiyani bosamiz. Kalit bu odam очки, отправить. И mana bizlarga akkaunt ochildi. Akkaunt ochganimizdan so'ng mana yerda pul to'ldirish, o'zingizga xohlagan Visa, Humo, Uzcard, xohlaganingizdan pul to'ldirsangiz bo'ladi. И to'ldirganingizdan so'ng bonus berishi 100% to'ldirgan depozitingizga qarab. Birliklarga depozit qilmasidan oldin promokoddan сразу o'tganidan bonus berishi mumkin. Hammada har xil. 100% baribir bonus beradi. Yoki promokoddan o'tganingizdan so'ng birdan depozit to'ldirmashingizdan oldin beradi yoki depozitdan so'ng beradi. Hammaga omad, ishlaringizga omad. Promokodimiz F777. Ekranda ko'rsatilgan.